Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar va kanalimiz kuzatuvchilari. Hamma sizlar uchun dum ajoyib ajoyib zo'r yerlardan yer o'rnilarini topishda davom etamiz. Hozirgi обзор imizni aytib o'tmasdan burun bir reklamamizni qaytadan aytib o'tay. Reklamamiz бесплатный. Joyingizni sotsak bo'lsangizlar, bemalol uyalmay telefon qilib, joylarni nedaligini tushuntirib, bahosini tushuntirib, telefon qilishlaringiz mumkin. Bemalol chiqarib sotib beramiz, ya reklama qilib beramiz ish qilib. Hozir esa joyimizni обзор etib boshlaymiz. Qaranglar, райцентр tarafdan 02 ni yo'li районный shoshilinch больница ni yonidan joy o'rni qidirib yurganlar bo'lsa, yana fundamenti bilan tayyor joy o'rni qidirib yuradiganlar bo'lsa, bu videoni tashlab qo'yasiz. Arkamizda turgan joyina eni 10 metr, uzunligi 23 metr, 200 kvadrat metrda joylashgan, yana fundament ham tayyor holatda yer o'rni sotib chiqib turibdi. Narxini qiziqadigan bo'lsangizlar, video davomida aytib o'tamiz. Fundamentini quyilganini, necha necha quyilganini bir qator yonuna kelib ko'rsatib o'tamiz. Yine yo'lni lokatsiyani bir qator ko'rsatib o'taylik. Shan chap tarafdan bir ko'rsatib o'tsak, shan tarafdan 02 yo'li o'ngga ketsangizlar, hokimiyatga chiqasizlar. Bilasizlar, райцентр tarafda 19 kecha kunduz qatnaydi. Yana maktab bog'cha bormi deganlar uchun sal aroqda 300-400 metrda maktab ham, bog'cha ham bor. Xususiy ham bor, davlatniki ham bor. Endi bir qator fundamentni ko'rsatib o'taylik, kelib necha quyilgan, necha quyilgan, uyni egasi o'zi yashaydi atib quyilgan ekan buni to'g'risi. Yana 40 210 balandligi podvalidan bir qator ko'rsatib o'tamiz. Podvalini. Podvalni bosirganda 2,5 metr etib bosirjak ekanlar. O'zi atak fundamentni quyilgani 210. Bemalol podvaldan mana basseyn qilasizlarmi, olib o'zingiz qurilish qilasizlarmi, bemalol любой narsa qilsa bo'ladi. Orqa tarafdan mana bir место si ko'rsatilgan, bir ko'rsatib o'tamiz bandan o'tib. Место ni ham orqa tarafda qoladi место sini. 230 metr kvadrat menimcha dum ajoyib so'ylagan bo'ldim. Yine qaranglar, quyilishini ko'ringlar, orqa tarafda yana shuncha joy qolgan, orqa tarafda shu basseyn qilasizlarmi, yo bo'lmasam shashlik pishiradigan место ish qilib mangal qo'yasam, любой narsa. Dokumentine keladigan bo'lsak, hech kim joyini sotaman desa, dokumenti taqilmagan narsani sotolmaydi. Залог berib ketgan taqdirlaringizda ertangi notariusga borganda baribir uyalib qolib, залог larni qaytarib olishlaringizga to'g'ri keladi. Shuning uchun hujjat ham tekshirilgan, ham undan sayin sotaman desa, umuman bana taqiq kirganmi, boshqami degan barni hujjatlari taqmi degan ish qilib aytacakman. Notariusga borganda uyaladi o'rtoqlar. Shuning uchun dokumenti nima degan kommentariyani yozmanglar, iltimos. Shuning uchun olaman desangizlar, pastda uyni egasi nomeri, bahosini ham uyni egasidan so'rab olaverasizlar. Lokatsiyani esa ekranga tashlab qo'yamiz. Hammaga rahmat, sog' salomat bo'linglar.